Nima qilmoqchi edim? So'mkadan кружка mi olmoqchi edim, bormi? Choy ich, zo'r bo'libdi choy. Одноразовый кружка ni sotib oldim. Video chiqdimi? Chiqdi. Oxirgi. Nasiga, короче, заказ ko'p tushib ketdi. Mana buni to'ldirib qilib bera olasizmi? To'g'ri. To'rt To'lashadi, bo'lamiz. Quruq choy solib. Quruq choy? Ana quruq choy solib choy ichyapman. Hamma hamma savori. Damlab keling. Bu choyni qani? Mana choyning. Solindimi? Mana hamma sol, mana bunaqa damlaysan. Ha, bo'lmayapti. Maza bermayapti. Ichiga solma, choyniga damla. Har xil turi bor ekanda. O'z o'chib qo'yaveradi. Ha? Qo'llaring kuyadi, ehtiyot bo'llaring. O'chirdingmi? Ha? Shuni choy yubording? To'xta, dastyor kerak deb borib. 200 bo'lsa, ustiga yana 200 qo'shib yuboramiz, yetadi. 100 100dan ichamiz-da, to'g'rimi? O'shani zo'r ko'paytirib yuborsa ham bo'lmaydi, dozasi kamayib ketadi. O'zi mana mashini ichish kerak o'zi aslida. Tushunyapsan? Eshityapsan? O'pkamamga qo'yaveramiz. Ozgina ustiga. Hali endi hozir mandan so'rayotgan anaqalaring bo'yicha qilib beraman. Retseptlaring bo'yicha. Mana bu qara, 400 dan oshib ketmasin. Ha, bo'ladi, to'xta. E, temin choy bu. Mana bunga qo'y, bo'pti. 400 dan oshirib yuborma. 400 ham emas, 350 qo'y. Yana qo'y. Aka, 350 dan ko'payib ketdi. Yo, 300 qo'y endi. Yana 400 quvroqqa bo'ldi. Chunki yani yumshoqroq ichgisi kelyapti ular. Nomga qo'y. Qo'yib yubora qoling, choyim sovib qolyapti. Chom yonda boydan. Novvotni normasini bilmayman, to'g'risi. Mana bunga qo'y. Man Novotni unga ha, qo'yma. o'zing o'zing bilasan, belgilaysan. Hamma o'zini vkusi bilan o'zi Ha, qo'yib yaxshi. oladi. Bo'lgan To'g'ri. To'g'ri aytyapsan. Novvotni. 5 ekan ichida. Mana buni bitta ko'rganda. So'klarni pastga buni olib qo'ysa mazasini bo'lmaydimi? yetlaring. Buni yetasan. Na, Abdumalik bitta ko'r. Bismillah. Mana bu haligidan boshqachasi. Bir ko'rchi buni ham. Ha, beravering ularga, berib turavering hozir. Berdim. Keyin uyqum kelmaydi hozir. Hech. Churing, churing, churib turing, churib turing. Nima qilma unda. Uyqu Nima qiladigan. choy ichyapti. Ichmang, ichmang, Ha? ichmang. Choy Qilmang, qilmang, qilmang. Choy ichma. Ha, o'zing xohlamayapsan uyqu. Hozir uyqum kelmay qolsa-chi? Shuni Mana, o'zi. mana bu shakarsizini ichib qo'y. Yo'q, shakarsuz bu. Ha, shakarsizmi? Men ichmayman, bitta ho'plab. Ha, o'sha suv ko'paydi-ku, ani yengillashdi tam. O'zi bu yaxshi bo'ldi. Pechenka bilan olib borsang. Ana berib turing, yelkangizda. Bir nima vkuslab berib tashlaydi. Yo'q, qo'ygalaring ketadi. Zo'rimi bu? Ha, qo'yaymi? Qulog'im yurasan keyin. Keyin qulog'imga qolsamchi, aka? Mana uchga ko'payib bo'lib yuboramiz. Suvmi? Ha. Shu 300 da 350 to'xtatish kerak edi. Endi men yumshoqroq deganingga malin tabiga mosladim. Nima borsan? Sal go'rkiyroq bo'lsa, qizuvroq bo'ladi. Boy hech kim kelmasa yoqqa borib o'tir. Ha, go'rkiyroq. Chekini qo'yib. Ozgina sovuqroq qon qipig'idan. Bo'ldi, ana go'rkiymi, so'rkiymi xullas. Suv ko'p, chunki 150 gramm o'zi kofe chiqdimi? 150 gramm chiqqan bo'lsa, normasi mana bunaqada mana. Fakt bu yerda 24 grammdan chiqdi-ku. 15 ga ko'paytirasan, o'sha 24 ni 15 ga ko'paytirsang, anaqa chiqadi. Nechi pulga sota olasiz Suv masalan? bilan nechta chiqishi? Kofegingizni? 250 ming kilosi. Mana bu kecha ichganlaring bor-ku, bir nima tan, u 500 ming kilosi. Shuncha boshqacha o'sibdi-da. Bu filtrga-da, filtrga moslangan. Ani tepadan quyadi. Qarang. Chizilganga o'xshaydi. Yomg'irda yana shakllanadi. Tuzkonnichi? Qattiq. Tuzkonni. O'sha ichganmizda. Bu eng oddiy. Ya'ni ichdilar. Manimcha. Pampasli. Filtrlichi. Pika presso. Ha, birinchi kunmi? Birinchi Filtrini tayyorlashi o'zi uchib ketdi. Pampersini qidirib yurganmiz-ku. Ha. Unda hali Opitingiz yo'q edi. Bor edi ya. Opitingiz yo'q edi. Bor edi, sharoit yo'q edi. Mana bunaqa narsalar yo'q edi. Qanaqa? Kerakli narsalar yo'q edi. Manimcha chamadani yo'q edi unda, to'g'rimi? Korobkasini olib chiquvdimi? Anaqa anavi yo'q edi material. Qarang. Qarab o'tirasan-da. Ontga qarasang bir kimdir, qaysidir hayvon bolalar bilan o'ynayapti yoki ovlayapti. Antga qaraysan, antda kimdir nimadir ish qilyapti, a? Kimdir poylayapti. Mana shunaqa narsalarni ko'rib o'tirsan-da. Mana zo'r anaqada. Yo'q-da. Uning orqasidan. Uxlaveraylikchi, bir ayib ayib ketib qoladi. Ayu shu farishtalar omin deb aka ayu aylanib kelib qolamidi? U ichida paydo bo'lib qolsangiz, вообще Kechqurun Baqlandir, a? Hasandan bir videoga, rasmga tusholmasang ayu bilan birga. Stabilizatorimiz bor-ku, o'sha bilan yuguramiz baqirib. Ayu to'xta. Fonar yoqib, ha? Ani nima olsam bo'lar ekan, a? Ayuni. Mana kontent qilardik. Menda ayun bor-da, anaqasi. Anaqa qildi, o'ldirdi debmi? Yo'q, o'ldirdi emas. Haqiqiy o'xshaydi. Haqiqiy. Haqiqiy, faqat terisini qilinganda qotirilgan. Gilam qilib qo'yilgan. Bitta yopinardi. Salqin tushyapti. Men buni ichdim, уже нормально. Qizib ketyapman. Yaxshi bo'ldi. Havo zo'r. Sal pastdan etmasa. Endi Pastdan? ovqat nima bo'ldi? Ha deb kofi dedilaring. Likillab yedilaring. Ovqat shu yorib yuboray ishim bo'ldi. Abduqodir? Ovqatga alohida, Nima deyapsan ovqat? ovqatga alohida anaqa etib ketish kerak. Uni isitib olish kerak. Yana bir pastirib, yana bosib olish kerak. Shunaqa qilamiz, nima deb o'ylayapsan? Yerda ko'p tayyorlangan yerda. 3 kunlik yoki? Shom bo'lsa, bitta uxlab olsam, cho'da ko'zim ochilmayapti, уже 8ga. Endi kelyapti 2 kun deganda aka. Uyqumi? Manda hozir kelaveradi yana uyqu. Shu turishda. Senga hech kim samningni qilmayapti. Sen o'zing haqingda gapirmang. Ko'p ichib uxlash. Murabbo gap yo'q ekan. Bexama bu nima bu? Bexa ekanmi bu? O'ri emas ekanmi bu? Bexa bu. O'ri ekan yaxshi bo'lsa. To'qqizaniki. Yo, bilmaysanlarmi, o'ri bilan bexa? Yo, o'ri bergan dedim-da. Manimcha bex solib berganmi? Bex. Qo'liga tushgan solib berganda. Dasturxon narsa oling, shu bo'lib qo'yadi. Hozir. Bexa-ku, sразу yoqdi-yu menga. Aka, probkani qiling. Ha, o'chib qoladi. Olov qo'yib qo'yish kerak. Nima tashlading? Izzat topgan edim. Dilmurod akam bilan palatkada yotaman dedi. Borganimda Dilmurod akam bilan palatkada yotardim, palatkada dedi. Izzatmi? Ko'rib qolsa kerak ertaga. Nimani? Videolarni-da. Ko'rsa ko'rsa. Ko'rib O'sha alam qiladimi deymanda o'shaning uchun. Ichi Voy ko'tta achiydi. deydi. Voy. Soylarni ko'rsa. Nima gap, Abduqodir? Nima qilading? Hammani o'zini o'rni bor. Alisher akani o'z o'rni bor. Конечно, hammani xarakteri har xil. O'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi, okey. Hamma Ko'payib xarakteri.